yukarı bilen taşamayken gelin diye. Bana kalı işlaştı. Şimdi şu sonra olur gene ilk kafada kopaydır işler çok güzel. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlarni mashhur etsam, hamda Shermirzo Turg'unov. Assalomu alaykum. Jurnalist, bloger. Hurmatli do'stlar, o'sha 94-yilgi kelinchak masalasida MCS xodimlari chatda, hammasi chatda, MCS boshqarma boshlig'iga ham alohida rahmat aytamiz. Olovuddinov Ramziddin akaga. Mana holat bo'yicha to'ylaring to'layaptimi? Aynan MCS xodimlari ishlashida. Qidiruv bo'yicha. Mana shunchalik mana kelib Lata Akrashat Rahmetliyim ki sahabilerle yandım. Hani bu tez rahat kapılıp, şimdi derecede yürüyen bu, ondan hem yaksın vardı. Trigem de işi yaptı köp, Hamitarya'da Trigem de işi yaptı. Boşkayam de işi yaptı, şimdi avvalı kudu var ki. Avvalı kudu. Avvalı bardoş etmedi de buna kadar. Yani bolları taşımak, turguz taşımasına bir kişiye bardoş etmeyi de açıp uçarsın. Ko'plari kommentariyada ham yozyapti, ya'ni bolalari bilan tashamagan kelin deyapti. Yaxshi ahamiyat beringlar deyapti. O'sha kelin masalasida kelin o'zi tashagan bo'lsa, bolalari ko'rib qolar, orqasidan tashagan bo'lishi ham mumkin deyapti. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar, sizlardan iltimos qilib qolamiz. Mana shu masalada ham asha bir huquqiy baho berib turib, o'zlaring tekshiruvlaringni mana shu masalaga ham qaratishlaringni so'rab qolamiz. Sababi odamlarning fikri, jamoatchilikning fikri ham inobatga olinadi. Holat bo'yicha aka, kelinni akasi sifatida nima deb munosabat bildirasiz bugungi qidiruv qutqaruv ishlari bo'yicha? Bugun yaxshi ishlashdi, ancha ertalabdan kelishib xizmat ko'rsatishdi, yaxshi. Endi shu so'rovimiz yana imkoniyatlar ko'paytirishda shu bizda. Ovozlardan ko'paytirish. Xolosa yonimizdagi viloyat, qo'shni viloyatlardan ham so'rab qolamiz. Mutasaddilar bir e'tibor qaratib, yordam berishlarini so'rab qolamiz. Suratda vaziyatlar vazirligiga ham, o'sha MCSga alohida rahmat aytamiz. O'z joyida biz eshitdik, o'z joyida o'zini shaxsiy munosabatini bildirib, sразу topshiriqlarni berib, juda yaxshi ishlar ko'p qilishibdi. Avvalo rahmat aytib qolamiz, hamda yana bir marta rahmat aytishim joiz deb bilaman. Olovuddinov Ramziddin aka MCSlar boshqarma boshlig'ini nimasi ekan, polkovnik ekan. Alohida rahmat aytamiz. Shunchalik tashabbusi bilan, shunchalik mana xodimlaringiz o'z vaqtida ishlab, sovuqdi sovuq demay ishlashyapti. Rahmat sizlarga ham katta. Men takji mahalla faollariga, mahalla ahliga ham alohida rahmat aytamiz. Xolis yordam beradi. Xolisona mehnatiga rozi bo'lishini so'rab qolamiz. Rahmat. Endi bitta iltimoslardan do'stlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlarimiz, mutasaddi organlarimiz albatta o'qishadi. Biz ham o'qiymiz, e'tibor qaratib, har bitta muhim kommentariy muhim.